Bahor keldi seni so'roqlab, Zulfiya Isroilova. Salqin saharlarda bodom gulida, binafsha labida, yerlarda bahor, qushlarning parvozi, yillarining nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Qancha sevar eding bag'rim bahorni, o'rik gullarining eding maftuni, har uyg'ongan ko'rtak, hayot bergan kabi ko'zlaringga surtib o'parding uni. Mana qimmatligim, yana bahor kelib, seni izlab yurdi, kezdi sarsari, qishning yoqasidan tutib so'radi, ul ham yosh to'kdi-yu, chekindi nari. Seni izlar ekan o'lib shabboda, sen yurgan bog'larni qidirib chiqdi, yozib ko'rsatay deb husn ko'rkini, yashil qirg'oqlarni qidirib chiqdi. Topmay sabri tugab bo'ron bo'ldi-yu, jarliklarga olib ketdi boshini, Farhod tog'laridan daraging izlab, soylarga qulatdi tog'ning toshini. Qirlarda ilk chiqqan qo'ychivollardan, qayda shoir deya ayladi so'roq, barida sukunat, ma'yuslik ko'rib, horib charchab keldi toqatlari toq. Lekin yotog'imda seni topolmay, bir nuqtada qoldi uzoq tikilib, yana yel bo'ldi-yu, kezib sarsari, mendan so'nay ketdi qalbimni tikib. O'rik gullariga tonimaydi nega, yilda hilpiratib jingala sochim, nega men keltirgan shoh nashidaga peshvoz chiqmaydi u yozib qulochim. Gulu rayhonlarning taraldi atri, samoni qopladi mayin bir qo'shiq. Bu qo'shiq naqadar oshiqqa yaqin, naqadar hayotbaxsh, otashga to'liq. Bahorga burkangan sen sevgan elda, ovozing yangradi jo'shqin zabardast. O'lmagan ekansan jonim sen hayot, men ham hali sensiz olmadim nafas. Hijroning qalbimda, sozing qo'limda, hayotni kuylayman, chekinar alam. Tunlar tushimdasan, kunduz yodimda, men hayot ekanman, hayotsan sen.